Assalomu alaykum aziz obunachilar. Demak, bugun sizlarga 5 ta zararli mahsulot haqida ma'lumot beramiz. Boshladik. Birinchi mahsulot oq non. Ha, to'g'ri eshitganingizdek, oq non. Avvallari biz bug'doy undan tayyorlangan nonlarni iste'mol qilardik va u nonlar bizning organizmimizga katta zarar keltirmas edi. Ammo hozirgi zamonda oq nonlarga shakar, belok va drojdi qo'shilgani sababli organizmimizga juda ham katta xavf keltiradi. Va eng zararli mahsulotlardan biri hisoblanadi. Ikkinchi mahsulot bu yog', ya'ni friturda qovurilgan kartoshka yoki boshqa mahsulotlar. O'zi odatda oddiy yog'ni bir marta ishlatish mumkin. Aynan shunday payt sizning organizmingizga hech qanday zarar keltirmaydi. Ammo yog'ni bir necha marotaba ishlatganingizdan so'ng organizmingizga juda katta zarar keltirishi mumkin. Shuning uchun kartoshka frilardan yiroq bo'lamiz. Uchinchi mahsulot esa biz sevib iste'mol qiladigan va choyga qo'shadigan shakar. Shakar mahsulotida kofein bo'lgani uchun kollagen buzilishiga olib keladi. Kollagen buzilishi esa yuzimizdagi turli xil ajinlar tushishiga katta sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun shakar bilan ham xayrlashamiz. 4-chi mahsulotimiz esa yog', ya'ni margarin. Yog'ni o'z vaqtida me'yorda iste'mol qilsangiz, organizmingizga albatta ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Ammo margarinni iste'mol qilsangiz, u yuzingizdagi ajinlar tushishiga katta sabab bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun imkon qadar margarinni kamroq iste'mol qilamiz. 5-chi va eng yakuniy mahsulotimiz bu albatta biz sevib iste'mol qiladigan pirojni, tort va shokoladlar. Shirinliklarni me'yorda iste'mol qilish juda ham foydali, ya'ni qora achchiq shokoladni. Ammo pirojni va tortlarni xush ko'radigan bo'lsangiz, unda ular bilan ham xayrlashishingizga to'g'ri keladi. Chunki aynan shu shirinliklar organizmingizga juda ham katta xavf keltirishi mumkin. Shirinliklar bilan ham xayrlashamiz. Organizmingiz soat kabi ishlashni xohlasangiz, unda sizlarga Numa Nutrimakondan Numa Detox mahsulotini tavsiya etaman. Chunki aynan shu mahsulotni iste'mol qilsangiz, birinchidan yuzlardagi dog'laringiz yo'qoladi, ikkinchidan ortiqcha vazndan xalos bo'lasiz, uchinchidan organizmingizni to'laqonli ravishda tozalay olasiz. Har doim sog'-salomat bo'laylik va organizmimiz doim toza bo'lsin.